Pink Prince розовый. Розовый pomidor buni akalar. Hosildorligi juda ham yuqori. Bu yil ikkinchi yil ekishimiz. Xudoga shukur. Baraka topdik shu gibriddan. Bitta yarusda eng kami 5 ta akalar. Eng kami 5 ta. 10 tagacha, 15 tagacha. Mana 5 ta pomidor bir xilda ko'rib turibsizlar. Bu mana shu gibrid bo'ladi. Ikki marta terdik, mana uchinchisini hozir tepadan terib kelishyapti. Mana qarab ko'rib turibsizlar.